Barchaga salom azizlar. Bolaligimizdan biz sabzi iste'mol qilish kerakligini bilamiz, lekin shu bilan birga kam odam bu mahsulotni ishtahani ochadi deya hisoblaydi. Bugun biz sizning fikringizni o'zgartirishga harakat qilamiz. Xo'sh, sabzi qanchalik foydali? Sabzi bir qator kasalliklarning oldini olish va davolashda yordam beradigan ko'plab foydali moddalarni o'z ichiga oladi. Sabzini muntazam iste'mol qilish katarakta va boshqa ko'z kasalliklarining rivojlanish xavfini kamaytiradi. Sabzi tarkibida antioksidantlar, jumladan beta-karotin va C vitamini mavjud bo'lib, ular qondagi xolesterin darajasini pasaytiradi va qon aylanishini yaxshilaydi. Tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki, sabzi iste'mol qilish o'pka, prostata, ko'krak, oshqozon va yo'g'on ichak saratoni rivojlanish ehtimolini kamaytirishga yordam beradi. Sabzi past kaloriyali tolalarni o'z ichiga oladi. Bu esa qondagi shakar darajasini pasaytirishga va insulinga sezgirlikni oshirishga yordam beradi. Sabzi tarkibida C vitamini va beta-karotin mavjud bo'lib, ular terini shikastlanishdan himoya qiladi. Yuz rangini yaxshilaydi va yoshga bog'liq pigment dog'larining rivojlanishiga qarshi turadi. Sabzi tolalarga boy, bu esa ichak motorikasini yaxshilashga yordam beradi, hamda ich qochishi va boshqa ovqat hazm qilish muammolari xavfini ham kamaytiradi. Endi esa sabzi bilan bog'liq retseptlarga o'tamiz. Biz sizga sabzi yordamida qanday qilib pishiriqlarning o'rnini bosadigan va sizni ajoyib ta'm bilan ajablantiradigan mazali desertlar asosini yaratishni o'rgatamiz. Birinchi retsept – sabzali pechenye. Uni tayyorlash uchun sizga 200 gram un, 100 gram sabzi va bir xil miqdordagi sariyog, 50 gram shakar kukuni, bir choy qoshiq dolchin, yarim choy qoshiq pishiriq kukuni va bir xil miqdordagi maydalangan zanjabil kerak bo'ladi. Sabzini mayda-maydaligichdan chiqarib olamiz, unga un, pishirish uchun kukun va ziravorlar qo'shamiz. Yaxshilab aralashtiramiz. Keyin shakar kukuni va bo'laklarga bo'lingan sariyog qo'shamiz. Qo'lda yoki oshxona kombaynida aralashtiramiz va xamirdan koptokchalar yasaymiz. Uni yarim soatga muzlatgichga qo'yamiz. Keyin pechni 180 darajagacha qizdiramiz. Xamirga un sepamiz va qalinligi 3-4 mm-gacha yoyamiz. Pechenyelarni kesib olamiz va ularni pergament qog'oz bilan qoplangan pishirish varag'iga qo'yamiz. 180 daraja haroratda 10 daqiqa davomida pishirib olamiz. Qadrli kuzatuvchilar, biz sizning izohlaringiz va kanalga obuna bo'lishingizni qadrlaymiz. Bu kanal rivojlanishi uchun muhimdir. Videolar sizga manzur kelayotgan bo'lsa, ularga like bosing va izohlar bilan bizni qo'llab-quvvatlang. Demak, davom etamiz. Ikkinchi retsept bu sabzili keks tayyorlash retsepti. Buning uchun 1 stakan un, 1 stakan maydalangan sabzi va 1 xil miqdordagi shakar, 1 osh qoshiq kungaboqar yog'i, 2 osh qoshiq shakar kukuni, 1 pishirish kukuni, 3 tuxum va 1 chimdim tuz kerak bo'ladi. Birinchidan tuxumni shakar bilan ko'pirtiring, keyin unni erakdan o'tkazing va uni pishirish kukuni bilan aralashtiring. Ushbu mahsulotlarni birlashtirib, xamirga maydalangan sabzi qo'shing va bir xil massa bo'lguncha aralashtiring. Qolipni moy bilan yog'lang va bitta katta yoki bir nechta kichik kekslarni hosil qiling. Katta keks 45 daqiqa, kichiklari esa 20 daqiqa davomida pishiriladi. Ikkala holatda ham 180 daraja haroratda. Pechdan qolipni oling va keksni olishdan oldin 15 daqiqa sovishini kutib turing. Shundan so'ng keksni qolipdan oling va uning ustiga kukun seping. Azizlar, albatta bu faqat bir nechta sabzi retseptlari xolos, bundan tashqari sabzali kotletlar, sabzali salatlar va boshqa sabzali taomlar mavjudligini bilasiz. Sizchi sabzini qanday shaklda tayyorlaysiz? Bu sizning ovqatlanishingiz va sog'ligingiz bilan bog'liq holatingizga qanday ta'sir qiladi? Mazkur video borasida fikringiz qanday? Bu haqida albatta izohlarda yozib qoldiring. Salomatlik va uzoq umr ko'rish haqidagi videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun esa kanalimizga obuna bo'ling. Doktor O'z kanalida ko'rishguncha.